على الحسن العبق. 40 yildan beri ko'zimdan yosh tinmaydi. 40 yildan beri yig'lab ibodat qilaman. Har yili hajga ihrom bog'layman. Buning sababi bor. Bundan 40 yil muqaddam Ramazon oyida uyga mast bo'lib kirib keldim. Shunchalar ko'p ichgan ekanmanki, oyoqda turolmay qolibman. Zo'rg'a uyga yetib keldim. Nima deb valjirayotganimni o'zim bilmayman. Eshikni ochib hovliga kirdim. Xotinim non yopmoqchi bo'lib tandirga o't qalayotgan ekan. Meni mast holatda ko'rib, "Voy sho'rim, Ramazonda ham ichasizmi? Ichkari uyga kiring, qo'ni-qo'shni ko'rmasin, izzi bo'lmaylik" deb meni ichkariga tortdi. G'azabim keldi. "Qo'lingni tort, yo'qol ko'zimdan" deb baqirdim. U meni ichkariga kirg'izmoqchi bo'ldi. Men uni o'lguday do'pposladim. Qiychuvni eshitib onam yugurib chiqdi. Boshida namoz o'qiganda o'raydigan katta ro'moli, qo'lida tasbeh. Onam qarib kichkina bo'lib qolgan edi. O'zi ozg'in, ro'za ichi yanada ozib ketgan. "Eshitdingmi, Ramazonda ham ichasanmi? Yo'ldan urgan o'rtoqlaring o'lsin, Ramazonda kayf qilmay o'l" deb qarg'ay ketdi. "O'zing o'l" deb onamni shartta ko'tarib, lovullab yonayotgan tandir ichiga otdim. Tandir og'zini berkitib qo'ydim. Xotinimni ichkari uyiga qulflab qo'yganman. Onamni tandir ichiga tiqib yubordim. O'zimni esa uyqu elita boshladi. Ertasiga uyg'ondim. Xotinim yig'layverib ko'zi shishib ketibdi. Ustiga qora kiyim kiyib olgan. "Tinchlikmi, nega yig'layapsan? Onam qanalar?" dedim. "Onangizni qayerdaligini bilmaysizmi?" dedi. "Yo'q, bilmayman. Onajonim qanilar? Aya, hu aya" deb ayam o'tiradigan uy tomonga qarab baqirdim. Hayolimda onam ichkaridan turib, "Hozir bolam, ikki rakat sunnat o'qib olib chiqay" degandek bo'ldi. Kecha mast holda kelib, onajonimni tandirga tashladingiz-ku, namozxonim, duoxonimni o'ldirib qo'ydingiz-ku. Yuragim urishdan to'xtagandek bo'ldi. "Yolg'on" deb qichqirib yubordim. Onam uyiga chopdim. Joy namozi solib, Qur'oni ochiq, demak onam shu yerda. Uzoqqa ketsa Qur'onni yopib ketadi. "Aya, aya, yu" dedim. Javob bo'lmadi. Tandir yoniga chopib keldim. Ko'z bilan ko'rayki, tandir ostida onamning ro'moli va tasbehi yotardi. Aroq insonni ne ko'ylarga solmaydi-ya. Goh sher bo'lib na'raysan, goh qush bo'lib sayraysan, goh maymundek sakraysan, goh to'ng'iz, goh xullas shakl ham shamoil ham odamiylikdan chiqib ketadi. Shundan beri ko'zimdan yosh tinmaydi. 40 yil bo'ldiki, tavba tazarru qilaman, hajga boraman. Onam uchun haj qilaman, haqlariga erta kech duo qilib istig'forlar aytaman. Onam nomidan sadoqatlar.